Mana shu kitobni o'qib chiqing. Iltimos. Mana shuni o'qib chiqinglar. Sizlarga nima qilib bersak xotirjam uxlaysizlar? Qornim to'q bo'lsa, Boy erim bo'lsa, 20 ming 30 ming topib tursa, mashinasi bor bo'lsa, sayohatlarga chiqsak, keyin xotirjam uxlaymiz. Qornim to'q bo'lsa, oylik ish haqqi bo'lsa, dang'illama qilib to'y qilsam, qora jentra bo'lsa, keyin xotirjam uxlaymiz. Sizlarga-chi? Hech narsa kerak emas. Sizlar aytgan narsalarni hammasini qilib beramiz. Xotirjam uxlashinglar mumkin. Yo'q deganlarga esa boshqa taklifimiz bor. Bizni safimizga qo'shing. Uyg'on. Uyg'on, bizni aldashdi. Bizni aldashdi. Tezlashlaring. Bu xotirjam uxlayotgan odamlarni yo'qotmoqchi bo'ldi. Nima buni yo'qotadigan hech kim yo'qmi? Yo'q. Hech narsasi yo'q. Agar sen buni yo'q qilsang, bizni boshimiz bo'lasan. Yolg'on va zulm bilan qurilgan saltanat abadiy yashar. Millatni uyg'otish uyg'onganlarning vazifasi. Abdulhamid Cho'lpon.